Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve mevvala. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugün inşallah sizler bilen hem ahirgi sohbet eken. Ertek sizlere sertifikat verirlerken Allah hayırlı mübarekli kısım. Dinge, şeriatke, İslamge, Müslümanlarge hizmet kılış nasip kılsın. Bugün yengil rak gaplashamiz. Umumiy xulosaviy mavzulardan suhbatlashamiz. Agar sizlarda savol bo'lsa, savol orqasidan yuramiz. Agar savol bo'lmasa, bir mavzu to'g'risida ozgina xulosalar yasamoqchimiz. Savol bormi? Mavzuyumuz o'zi o'sha boshidan kelayotgan suhbat, ya'ni islom ummatining Qur'onini, hadisini, Qur'on va hadisdan tushunilgan fahm, diroyat, ya'ni fiqhni, keyin aqidani, keyin tasavvuf, axloqiy madrasani bugunga qadar muhofaza qilib kelgan ulamolarni xizmatlari to'g'risida. Biz tarixni o'rgandik. Ya'ni siyosiy yo'nalishlardagi fitnalar qayerdan boshlandi? Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan boshlandi. Hamma fitnaga qarasangiz siyosiy. Ya? Majusiylar Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni qatl qilishlik uchun qo'l ko'tardi, bosh ko'tardi. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ni qatl qilganlar siyosiy maqsaddagi odamlar edi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu'nun davrlarida Usmon radhiyallohu anhu'ning qatl qilgan ummatning boshiga balo keldi. To'g'rimi? To'xtatib bo'lmaydigan darajada fitna ko'tarilib ketdi. Ali radhiyallohu anhu'ni tashqi fathlardan qo'lini to'sib qo'ygan narsa shu. Xalifa bo'lganlaridan keyin Jamal hodisasi bo'ldi, orqasidan Siffin hodisasi bo'ldi, orqasidan Xavorij fitnasi bo'ldi. Aleyküm selam hatırlar. Havariç fitnesi bilen tügedi Hazreti Ali'nin hayatları. Nihayelendi. Doğru mu? Bunlar ki karasıyız, hamasa siyasi urunuşlar. Keyin fakat zayıflik ketti, siyasi manada. Bölünüş, tafrika, cancel, uruş. Bölünüş, tafrika, cancel, uruş. Şunaki keldi. Tarihçi ulamalar aytadı ki, 40 yıl İslam ümmeti kulminatsiyaga çıkkan. İslam'ın 40 yıl kulminasyasını görüş mümkün. Keyin fakat inkiroz. Siyasi manada. Başka cihatlardan bütün İslam ümmeti dünyada özünü ko'rsatgan. Hodiram, Navqiron hodiram. O'sha qanmani o'ziga jalb qiladigan din. O'sha siyasi manada kuchsiz ixtiloflarga har doim maydon bo'lib kelyotgan tashqi düşmanın hujumidan tashqari ichkaridan qancha düşmanın chiqishiga qaramasdan İslam hali hanuz Qur'onini, hadisini ve Qur'on hadisdan kelib chiqqan fiqhini ve aqidasini, axloqini himoya qilib kelyapti. Bu maydonda zayıf bo'lishimizga qaramasdan mana bu maydonda kuchlimiz biz. Bu maydondagi qo'yilgan metodologiya, usul har qanaqa boshqa nazariyotlardan ustun turadi. Boshqa ta'limotlar birortasi islom qo'ygan ta'limotni o'rtaga qo'ya olmaydi. Avvalgi suhbatlarda ham gaplashdik. Injilni tariqasi bizni mudol hadisimizga to'g'ri kelmaydi. Mudol hadis nima edi? Hadis sanatlarida munqati'lar bor, kesilish bor. Mursalli bitta tariqasi var. Mursal as-sahobiyyu anhu saqat mursal bo'ladi. Sahobiy tushib qolsa mursal bo'ladi. Tobiin tushib qolsa mudol bo'ladi. To'g'rimi? İslam ummatini demak muhofazasida ulamolarning xizmati katta. Siyosiy ma'noda ojiz bo'lsa-gan lekin bu ma'noda ulamolarning xizmati katta. Ular qo'ygan usul, ular qo'ygan metodologiya bugunga qadar islomni bardavomligini ta'minladi.
Şu orunda bizni ham zimmamizga yüklenadigan narsa şu. Muammolar ichida bo'lamizmi, nima holatda yashashimizdan qat'iy nazar dinimizni sof holda kelajak avlodga yetkazish bizning vazifamiz. Biz qilmasak boshqani Alloh taolo xizmat qildirib qo'yaveradi, lekin bizning vazifamiz kelajak avlodga to'g'ri gapni yetkazib qo'yishimiz kerak. Bizni palonchi yomon ko'rib qoladi, dushmanim ko'payib ketib qoladi, nima bo'larki deyish imomlarga yarashmaydi. Ahli sunna val jamoaning ichidagi ulamolarga yarashmaydi. Nimaga? Agar bular jim tursa, ahli bid'at qo'liga tashabbusni oladi. Keyin ma'lum ko'rib turibsizlar. Ularning gaplari kecha oq deganda bugun qora deyishi boshlaydi. Bizning gapimizni e'tibor bergan bo'lsanglar, to shu kungacha minglagan montajlar qilishdi. Kechagi gapimizni bugun teskari gapirdi deyishlikka harakat qilib. Lekin natija unaqa chiqmayapti. Kecha nima degan bo'lsak, bugun o'sha gap gapirib turibmiz. Ertaga ham inshaalloh robbil alamin shuni deb turamiz. Chunki ilmiy asosga suyanganligi uchun montaj ham ish bermayapti. Lekin bularni ya'ni ahli sunna val jamoaga muxolif bo'lgan odamlarni kecha qarasangiz, ishitga da'vat qilib, ishit haq, jabhatun nusra kofir, murtad dindan chiqqan ishitni kim muxolif bo'lsa, ular kofir bilan birga hamkorlik qilgan kofir, ularni qoni halol, moli halol deb turib kecha. Bugun vaziyat o'zgargandan keyin ya eshit o'zi takfiriy edi, eshit o'zi xavorij edi, eshit to'g'ri emas edi, eshit to'g'ri emas edi. Hozir jabhatun nusra to'g'ri deyapti. Sizlar bilan Abdulloh Zufari bir suhbatini sizlar bilan qildik-ku suhbat. Bizlar bilan. Qo'yib, sizlar bilan bo'ldi o'sha. O'sha suhbatda xulosasida nima edi? Eshitni noto'g'ri tasarrufi orqali dahriy bo'lgan kurtlarning qo'liga tushib qolgan asira ayollarni ta'na qilyapti Abdulloh Zufar. To'g'rimi? Nima deyapti? To'g'ri, men sizlarni da'vat qilganman. O'sha paytda lekin takfirga qo'shinglar demaganman. Jabhatun Nusradagi odamlar unga buyurtma qilayotganini aytyapti endi. Nam yo'q qilyapti. Menga odamlar bor, ularni ishontirishim kerak, sizlarni bu yoqqa olib chiqish kerak, eshitdan tavba qilishinglar kerak deyapti. To'g'rimi? Shu gapni eshitdinglarmi? Hozir men sizlarga bir narsa qo'yib beraman, quloqingizga ishonmaysizlar. Bu oldingisi bu. Bu u kungi zapis keyingi gap. Ya'ni vaziyatga qaragan eshit kuchli bo'lib turgan paytida eshit ya'ni vaziyatga qarasa eshit parokanda bo'ldi. O'zi aytayapti, eshit uxladi. Endi unga o'zi da'vat qilgan degan gapimiz bor edi. Qatta da'vat qilgan desiz, qo'yib beraman shuni. Endi o'sha birinchi suhbatdagi gapda, ya'ni maxfiy o'sha xotinlar bilan gaplashayotgan gapida, ya'ni ommaga chiqarmagan buni. Gapida eshitni tanqid qildi, to'g'rimi? Ular takfiriy dedi. Ular noto'g'ri tasarruf qildi. Ularni xotini sizlar cho'ri bo'lib qoldinglar kofirlarni qo'lida dedi. Ular undoq dedi, ular balo dedi, ular battar dedi. Bu gapni menda 53 minutligi turibdi. Endi hozir sizga undan oldinroq o'sha jabha haqida, ahrori shom haqida, eshit haqida nima deganini qo'yib beraman. Eshiting. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Oldingi savolingiz yodimdan ko'tarilib qopti. No, ahrol shom ma'lumot haqida so'ragansiz. Oldin ham ko'rgandim bu ma'lumot tahqiqotdan ham. Endi shu o'zi ma'lum, ahrol shomni va boshqa jabha bilan birlashgan jamoatlarda ham aksarida o'sha narsa e'tiqod bor edi-ku. Ya'ni davraga xavorij degan e'tiqod bilan qarab, shunga binoan halol olish, ya'ni Turkiya bilan birlashmi, kofir bilan, qaysi kofir bilan birlashdi bo'lsa ham halol olish. Endi o'zi aslida kofir bilan birlashdi ham Turkiya mayli davlatni qo'yaylik masalan. Davlatni qo'yib tursak ham kimdir savol beryapti? Ahrori shom haqida, jabha haqida kimdir savol beryapti? Davla bu IŞİD. Davlatul Islam fil Iraq va Sham, Daish. IŞİD Iroq va Shomdagi islom davlati. O'zbekcha holati. Davla o'sha paytdagi o'sha arabiy istilohi.
o'zi ma'lum ahror shom jabhalar. Bular kofir bilan birlashib olib, kofir deganini kim aytibdi? Turkiyani aytibdi. Kofir bilan birlashib olib, IŞİD'ni havariç deyip nomlab olib, ularının qonunu halol sanashlikka urinish bu deyibdi. Yani IŞİD tarafta turib gapiribdi. IŞİD'ni havariç ekanligini ayta-ayta ulamolar charchadi. O'sha paytdan hozirgacha aytib keldi. O'sha paytda aytgan gapi hozir ham to'g'ri chiqdi. Hali aytdim-ku biz avval aytgan gapimizni hozir ham aytyapmiz. IŞİD iqtidorni qo'lga kiritgandek Raqqada poytaxt deb e'lon qilgandek, ya'ni go'yo islom davlatini o'rnatgandek ko'ringan paytida ham aytganmiz. Ularning xataridan qo'rqmasdan. Ularning xataridan qo'rqmasdan, qo'lda qurol bor odamlar. Ularga qarshi gapirsak, bizga suiqasd qilishlik ehtimoli 100% edi. Yani bu kim bu? Murtad o'ldi, hozir ham aytyapti shular. O'shanda ham aytgan edik. Ular kuchli bo'lgan paytda Abdulla Zufar nima degan? IŞİD bizning birodarlarimiz. Ahror shomni yomonlayapti o'sha paytda. Ahror shomni yomonlab Turkiyani kofirga chiqarib, Turkiya bilan birlashib olib, IŞİD'ni o'sha paytda xavorij degan. Davomini eshiting hali. Quloqlaringizga ishonmaysiz. Hukumatni o'zini takfirligiga qaramasak ham, ya'ni maylaki ular takfir qilmaydi Turkiya hukumatini. Yoki boshqa Qatardan masalan Qatardan yordam oladi. Ahror ash-Shom jabhatin nusra Turkiyani takfir qilmaydi. Lekin u kofir o'zi deyapti. O'zi kofir bo'lsa ham, Turkiya kofir bo'lsa ham, Qatar kofir bo'lsa ham, ular Qatarni Turkiyani takfir qilmaydi deyapti. Demak, o'sha paytda kim edi Abdulla Zufar? U paytda Abdulla Zufar jahannam itlarini safida edi. O'sha xotin bechoralarni asl tushgan, qo'lga tushgan Ahror shomni qo'lda turgan xotinlarni o'sha joyga borib shu boshiga balo yog'ilishligiga fatvo bergan odam edi. Fatvo bergan edi u. Jamoa bilan birlashgan jamoatlarda ham aksarida shu narsa e'tiqod bor edi-ku, ya'ni davraga xavorij degan e'tiqod bilan qarab shunga binoan shu halol olish, ya'ni Turkiya bilan birlashmi, kofir bilan, qaysi kofir bilan birlashdi bo'lsa ham halol olish. Endi o'zi aslida kofir bilan birlashdi ham Turkiya mayli davlatni qo'yaylik ya, masalan. Davlatni qo'yib tursak ham Turkiyaning o'zini hukumatini mayli hukumatni o'zini takfirligiga qaramasak ham, ya'ni mayliki ular takfir qilmaydi Turkiya hukumatini yoki Turkiya hukumatini takfirligiga qaramasak ham degani, ya'ni Turkiya kofir deyapti. Lekin jabha ularni kofir demasa ham Qatardan masalan Qatardan yordam oladi aksar ularda yoki Saudiyami masalan ularni hukumatini haqiqatda bir shunaqa nima demaganligida ham endi masalan Turkiyani hukumatidagilarda hozir Suriyadagi avom xalqni bombalayotgan insonlar bilan bo'lgan muomalasiga qarashsa masalan Turkiyani Rossiya bilan bo'lgan muomalasiga Turkiyani yoki kerak bo'lsa o'zi o'sha boshqaruvni o'zi bilan ham qilayotgan muomalasiga shaxsiy muomalasiga o'shalarga qaralsa o'zi ahmoq odamga ham bir tushunarli bo'ladi u. Ya'ni aynan davlat emas, oddiy avom xalq ham kerak bo'lsa masalan ular o'zlaricha avom xalqni tarafdori bo'lgan shaxs deb, ya'ni shu Suriya xalqini o'zi ham kerak bo'lsa qay darajada o'shalarni zulmi ostidaligi aniq bo'ladi. Shunda o'zi asl hukm qo'yilsa bo'ladi. Endi ular shu halol olyaptida shu davlatni bir xavorijligini bizni shunaqa narsa bilan davlatni xavorij deb halollab keyin hujum qilib, aslida bu masala ham ixtilofli, ya'ni xavorij degan taqdirda xavorijga qarshi kofir bilan yana aytyaptiki bu Turkiyani kofir o'zi kofiru, lekin ular kofir demasa ham oddiy mantiq bilan qarang, ahmoq odam ham biladi ularni Rusiya bilan shartnoma tuzib olib Suriyani bombalayotganligidan. Ahmoq odam ham biladi. Nima degani bu? Ahmoq odam ham biladi. O'sha ahmoq kim? Bular. Bularning e'tiqodi, mantig'i ahmoq odam biladi degan tushuncha ustiga qurilgan. Shariat ustiga qurilmagan. Buni ko'rib turibdi-ku, ahmoq odam biladi. Ahmoq odam ham biladi. Biz e'tiqodimizni ahmoq odam ham biladi degan tushunchaga qo'ymaymizki.
U paytda mana aytyapti endi. O'sha IŞİD'ni, DAEŞ'ni havoriş deyishdan ko'zlagan maqsad ularni qonini halol qilib olish, Turkiya bilan kelishib ularni urushga fatvo chiqarib olyapti. Bu gapi bilan davlat asli farazan havoriş bo'lganda ham ularga qarshi urushsa bo'ladimi, yo'qmi, qonini to'ksa bo'ladimi, yo'qmi? Bu ham ixtilofli masala deb ketyapti. Bundan kelib chiqadiki, savol bergan odam jabhani o'ldirsa bo'ladimi degan savol bergan. Jabhadagi Abu Salohlarni o'ldirsa bo'ladimi? Turkiya bilan shartnoma qilgan, ular kofir-ku degan savolni bergan demak. O'shanga shunaqa yondoshyapti. Ya'ni ixtilofli bor deyapti, ixtilofli. Havorijlarni qonini to'ksa bo'ladimi desa, havorij sizga hujum qilsa, sizni o'ldirsa, uning qonini to'kish ixtilofsiz joiz bo'ladi. Ali radıyallahu anhu havarişlerge 3'te imkanını bergen idi. Masjidlerimizden tosmayayım istilerini de gendiler. Doğru mu? Eğer biz bilen birge turseyler yanımızda faydan sizlerge ganimetten fay acertemiz de gendiler. Ganimetten bölek veremiz sizlerge de gendiler. Ülüş. Üçüncüsü eğer bizge kural kotarmasanlar sizlerge kural kotarmayımız de gendiler. Keyin nima bo'ldi? Abdullah ibn Habbob ibn Arat radhiyallohu anhu ni ular qatl qildi. Qatl qilganlik hodisasini aytdik. To'g'rimi? Imom Ahmadda kelgan, lekin sanatda mabhumlik bor. Imom Ahmadni o'zlari ham mabhumligini aytgan sanadini bu hodisani, lekin voqea mashhur. Hamma keltirgan bu voqeani. Imom Tabaroniy ham keltirgan, Imom Tabaroniy xurmo hodisasini keltirgan. Abdullah ibn Habbob ibn Arat'ni qatl qilmoqchi bo'lib turganlar muohidni hurmasini, ya'ni kelishilgan nasroniyni bog'idagi xurmoni yeb qo'yib, birovni haqini yeding desa astag'firulloh deb xurmodan taqvo qilgan. Shunda Abdulloh aytganlar, Tabaroniy rivoyatida. Bu xurmodan ko'ra muhimroq harom narsa bor sizlarga, nima deganda men deganlar. Meni qonim deganda o'ldirishgan. Shunaqa odamlar ya'ni. Ahmadning rivoyatlarida seni otangdan Peygamber aleyhisselam biz hakkımızda hadis aytgan mı? Sen eşitken mi sen degen? Eşitken mi degen? Kaysası fitne hadisini aytgan. Al-qa'idu khayrun minel qa'im. Al-qa'im khayrun minel maşi. Al-maşi khayrun minel sa'i. Hadisini keltirgenler. Fitne bugün peytede oturgen, turgenden afzal turgen, yürgenden afzal yürgen, yugurgenden afzal deganlar. Keyin oxirida aytganlarki, agar fa in adrakta zalika zaman wal takun Abdullahi al-maqtul deganlar. Va la takun Abdullah al-qatil. Agar o'sha zamon kelib qolsang, maqtul Abdullah bo'l. Qotil Abdullah bo'lma degan. Otalar aytgan. Shu gapni biz haqimizda aytganmi degan, ha deganda o'ldirishgan. Ahmadning rivoyatlarida o'ldirganda qon sachrab chiqyapti, suvga tushyapti deydi, aralashmasdan jigarga o'xshab qotib qolyapti qoni deydi. Ko'rib kulishgan shundan. Keyin xotinini o'ldirishgan, homilador xotinni. Ana shu hodisadan keyin bu hodisa xabar yetib bordi. Hazrat Ali ularga nima bergan edi? Bizga qurol ko'tarsang, qurol ko'taraman degandilar. O'shanda ham Hazrat Ali xavorijlarga aytdilarki, kim o'ldirdi Abdullohni? Menga uni beringlar dedilar. Qotilni beringlar qasos. Qotilga qasos joriy qilamiz deganda halgilar nima dedi? Kulluna qotalah deyishgan. Hammamiz o'ldirdik, nima deysan deyishgan. Biz hammamiz o'ldirdik deyishgan. Deganda hazrati Ali aytganlarki, Allohu akbar deganlar. Allohu akbar va jayishga aytganlarki, qurollaninglar. Haq sodir bo'ldi deganlar va borib enasini yig'latganlar ularni. Hammasini. Bu Alloh taolo Qur'oni Karimda Aqirun naqani nima degan edi? Bitta odam tuyani so'ygan edi. Solih alayhissalomning tuyasini bitta odam so'ygan edi. Qur'onda o'sha so'yganlik fe'li jam sig'ada kelgan. Fa'aqaruha. Fa'aqaruha. Tuyani hammalari so'ydi. So'ydilar. Bitta odam so'ygan edi.
Xuddi shu hodisani bitta odamga nisbatan Alloh taolo hammasini jazoladi. Nimaga? Qolganlar uni tasdiqlagan edi. So'y deyishgan edi. Biz sen bilan birganmiz deyishgan edi. Qarsak chalishgan edi, hushtak chalishgan edi, xursand bo'lishgan edi. Abdullohning qotillari bitta edi o'zi. Bitta odam bo'yni g'urdi qilishni. Menga ber qotilni deganlarida kulluna qotalah dedi. Biz hammamiz o'ldirdik, nima qila olasan dedi. Alloh akbar dedilar, yig'latdilar. Ya'ni ixtilof yo'q. Ular qo'liga qurol olib, Suriyaga bostirib kiryapti, IŞİD. Iroqqa bostirib kiryapti. Ularni o'ldirish, ularga qarshi davlatni, o'sha davlatdagi, ya'ni chegaradagi musulmon millatni haqqi bo'ladi. U musulmon xavorijlar ham. Lekin qurol bilan kelib birovni uyiga bostirib kiryapti. Tinch aholini boshiga balo yog'diryapti. Ha, davlat rahbarlari, hukumat diktatorlarini bitta oqlash yo'q. O'zi mutlaq xaloyiqni ichiga kirib kelayotgan odam haqida gap ketyapti. Ixtilof yo'q, lekin bu nima deyapti? Xavorij bo'lsa ham ixtilof bor u bilan urushishlikni deyapti. Ya'ni 100% xavorij tomon bo'lgan, IŞİD'ni da'vatchisi bo'lgan bu. Endi kechagi oldingi suhbatimizda eshitdinglarmi? IŞİD'da asir tushib qolgan IŞİD yo'q endi, IŞİD'ni nüfuzi yo'q. Vaziyatga qarayapti, nüfus hozirgi kunda jabhani qo'lida, o'sha regionlarda. Shunda jabha tomonga o'tib olib, muloyim mushuk bo'lib olib, endi IŞİD'dagi xotinlarni ta'na qilyapti. Mana hazrati Imom Malikning gaplari bor. Imom Malik aytadilarki, bir kishi keldi. Men dedi, siz bilan bahs qilmoqchiman dedi. Deganda aytdilarki, agar men bilan bahs qilsang, sen yengib qo'ysang nima qilamiz dedi. Menga ergashasiz dedi. Xo'p, men yengib qo'ysam seni dedi. Unda sizga ergashaman dedi. Boshqa bir odam kelib, ikkalamiz yengib qo'ysachi dedi. Ikkalamiz unga ergashamiz dedi. Deganda Imom Malik aytdilarki, haq bunaqa bo'lmaydi dedilar. Haq bitta bo'ladi dedilar. Kimga bo'lsa yengilib qolsang, mantiqan tushunmasang, ergashib ketaversang bo'lmaydi dedilar. Haq bitta, sobit turadi dedilar. Kecha nufuzi bor IŞİD qilichidan qon tomib turganda tiq qitib IŞİD tomonga o'tib olib, xotinlarni boringlar, bolalarni boringlar, sizlarga joy beradi, makon qilib beradi deb ularni yo'lini ma'qullab, bugun nufuzi yo'qolib singandan keyin bu tomonga o'tib olib, bu tomonni maqtayotgan odam kechagi gapiga chiqib olib, ochiq oydin men xato qilibman, shuncha qon uchun kelinglar, mendan qasos olinglar deb insof bilan gapirmay o'tib olib, endi bu yoqda jabhani gapiryotibdi. Ha dedi Imom Malik rahimahulloh. Botil ahli mana shunaqa bo'ladi dedilar. Bilsa bo'lmaydi. Kofir bo'lganda ham o'zi bizga botil ahli shunaqa bo'ladi dedilar. Botil ahli ko'chib yuradi. O'zini fikriga to'g'ri kelib qolgan joyini haq deydi, noto'g'ri kelgan joyini botil deb ketaveradi. Qarshi urushib turgan kofir bilan yana oddiy bir nega o'zicha kofir bo'lib yurgan odam emas-da, bizga qarshi urushib turgan kofir bular hammasi. Turkiya yoki boshqa shularga birlashib olib hujum qilgandan keyin bu aslida takfir bo'ladi. Shuning uchun mana shu joyda Navoqizul Islomdan misol keltirdi. Muhammad ibn Abdul Vahhobni Navoqizul Islom al-Ashara degan kitobi bor. Islomni sindiruvchi 10 amal. İmonni sindiruvchi amal, Islomdan insonni chiqaradigan amallar 10. Bittasi kofir bilan hamkorlik qilsa kofir bo'ladi. Umumiy ma'nosi shu. Kofir bilan musulmonga qarshi hamkorlik qilsa kofir bo'ladi. Mana shuni misol keltiryapti. Demak, takfir tushadi dedi. Demak, takfir tushadi dedi. Nimaga takfir tushadi dedi? Turkiya kofir dedi. Qatar kofir dedi, Saudiya kofir dedi. Jabha Ahrorul Shom Turkiya bilan, Qatar bilan, Saudiya bilan hamkor dedi va o'sha hamkor bo'lib turib IŞİD'ni davlani uryapti dedi. Davla musulmonmi? Ha, musulmon. Bularga takfir tushadi dedi. Navoqizul Islomni ayni o'zi matni. Navoqizul Islom Islom ummatining ichidagi eng katta bid'at kitoblaridan. Islom ummati Muhammad ibn Abdul Vahhobgacha bu gapni gapirmagan hech kim va gapirib xalqqa tarqatmagan. Kitob yozib, mana Navoqizul Islom, shunga qarab bir kishini islomdan chiqqanini hukm qilib yuraveringlar demagan. Navoqizul Islom mavzusi kimga oid? Qozilarga oid, muftiylarga oid, mahkamaga oid u.
Qana qilib ko'chadagi har qanaqa odamni kofir deb chiqib ketishlikka qo'liga kitob berasiz odamlarga. IŞİD'ni qo'lida eng katta konstitutsiya Navoqizul Islom edi. Biz Qur'onga sunnatga ergashamiz deyishardi, odamlarni o'ldirishda Navoqizga qarashardi. Bir odamni to'xtatishyapti-da. Suriya hukumatida ishlaganmisan rasman desa, yo'q desa qo'yib yuborishyapti. Sen rasman ishlaganmisan? Ha, qatti ishlagansan. Masalan, rasmiy qaysidir idorada ishlaganman desa, olib qurib taqt otishyapti ko'chada. Nimaga? Kofir bilan hamkor bo'lgan, Navoqizul Islomda kofirga hamkor bo'lsa kofir bo'ladi. Asli shu matn to'g'rimi? Aslida bu matn ham to'g'ri emas. Nimaga? Xotib ibn Abi Balta'ani misoli bor. Madina Munavvarada sahobai jalil Xotib ibn Abi Balta'a radiyallohu anhu Makkaning fathi uchun yig'layotgan musulmonlarning xabarini Makkaga xat qilib yozib yubordilar. O'zlari Madinadalar, payg'ambar alayhissalom Makkani fathiga boramiz dedilar. Katta miqdorda 10 mingga yaqin askarni tayyorlayaptilar. Xotib xat yozib jo'natib oldi. Payg'ambarimiz ogohlantirganlar, sir tutinglar, hech kimga aytmanglar deganlar. To'satdan boramiz deganlar. Ular tayyorgarlik qilmasdan kirib boramiz deganlar. Lekin Xotib xatni yozib Makkaga jo'natib yubordi. Makkalik kim edi? Mushriklar edi Makkaliklar. Vahiy bo'ldi, payg'ambar alayhissalom hazrati Ali'ni ikkita odamni qo'shib jo'natdilar, haligi xotinni ushlab kelishdi. Va xatni ko'rsalar, Xotibning xati. Chaqirdilar va sahobalar endi Xotibni o'ldiramiz shekilli deyishdi. Xiyonat qilishyapti ko'rinishidan. Lekin nima dedilar? Xotib ibn Abi Balta'a musulmon bu va ahli Badr bu. Badr ahlidan. Qanaqa o'ldiramiz? O'ldirmaymiz. Keyin so'radilar, nima qilding, nima uchun bu ishni qilding deganlarida qarindoshlarimni ogohlantirdim. Qarindoshlik rishtasi uchun qildim degan. Kechirganlar uni. Kofir bo'lmagan u. Payg'ambar alayhissalotu vasallam kofir bilan hamkorlik qilayotgan odamni kechirganlar. Maqsadini so'raganlar. Maqsadi ijtihodiy bo'lgan u. Mayli noto'g'ridir. Noto'g'ri, o'sha ijtihod noto'g'ri edi. Umumiy manfaatga zid edi, lekin uni kechirdilar. Bu xato edi, lekin kechirdilar. Kofir demadilar, o'ldirmadilar uni. Yana ulamolar aytadi shu mavzuda. Bir musulmonni bir musulmon o'ldirsa, kofir bo'ladimi? Kofir bo'lmaydi. Qur'onning oyatida nas bor. Va in ta'ifatani minal mu'minina qutatalu fa aslihu baynahuma. Va in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Bir-birlarini o'ldirayotgan ikkita mu'min deyapti Alloh taolo. Qur'onda ikkita bir-birini o'ldirayotgan, qotillik qilayotgan, bir-birini o'ldirayotgan musulmonlarni nima deyapti? Mu'min deb nomlayapti. Alloh mu'min deb nomlayapti. To'g'ridan to'g'ri bir odamni o'ldirish bilan bu odamni o'ldirish uchun hamkorlik qilishlikni g'aromasi, jinoyati tengmi? Tengmas. To'g'ridan to'g'ri o'ldirish og'irroq bo'ladi. Buniki kofir demayapti Alloh taolo. Hamkorlikni kofir demaydi. Naqadir avlo kofir demaydi buni. Nimaga? Bu hamkorlik bir ma'noda bu ham jinoyat o'zi to'g'ri, lekin bir ma'noda undan pastroq. Faqat sharti bor. Mo'minga nisbatan qotillik uning iymoniga qarshi bo'lsa kofir bo'ladi. Ijtihodiy bo'lsa ijtihodiy bo'ladi. Ijtihodiy bo'lsa ijtihodiy bo'ladi. Xavorijlarni hazrati Ali radhiyallohu anhu kofir demaganlar. Bular kofir, Allohning la'nati bo'lsin deganda Ammor ibn Yosir aytganlar, to'xtalaring. Ularni haqorat qilmalaring. Nabi yuna va nabiyuhum vahid. Kitabuna va kitabuhum vahid deganlar. Ularning payg'ambari bir, bizni payg'ambarimiz bir. Ularning kitobi bir, bizning kitobimiz bir. Qiblamiz bir degan. Faqat ular nima qilgan? Haqdan biroz toyildi, qilich bilan o'rniga keltiramiz degan. Mo'minga qarshi qilich ko'tarilyapti. Hazrat Aliga aytishgan, bularga Allohning la'nati bo'lsin deganda so'kmalaring deganlar. Fa inna fihim abdal yoki fa inna fi sham abdalun deganlar. Shomda abdallar bor. So'kmalaring, la'nat qilmalaring deganlar. Kofir mu bular deganda ihvanuna bag'ov alayna deganlar, birodarlarimiz. Lekin bizga bog'i qilyapti, zulm qilyapti. Bu nima deyapti Abdulloh Zufar? Musulmonga qarshi Turkiya bilan birlashdimi? Jabhaga takfir tushdi deyapti. Yana buni ochiq gapiradi, eshiting. Bu narsaga ya'ni yangilik emas.
endi birlashmaganligi chunki o'zi aqidada bir masalalar. Odam birlashish uchun aqidada bir bo'lish kerak. Aqida o'zi boshqalar og'zidan chiqqan o'zlarida, ya'ni shu demokratik davlat qilamiz degani. Ular qisqasi siyosiy partiya ular, shunchaki musulmon nomi ostidagi siyosiy partiya, hech qanaqa islomiy toifa emas. Nima bo'ldi endi? Bizni gapiga kiryapti. Jabhani siyosiy partiya deyapti. Islomiy jamoat emas. Siyosiy partiya deyapti. O'ziga kerak bo'lib qolgan paytida jabhani siyosiy partiya demokrat desa bo'lavararkan, biz ularni bunaqa deydigan bo'lsak, bizni qanaqasiga bu gapni gapiryapsan, haqorat qilisharkan. İnsaflilerden oyna tutuyapınız biz. Çünkü siyasi parti Ahrar Şam, Cahil Hulmi, Cebhe İslami yani hepsi. Mesela Mısır diyen ikhvanlar, şöyle yokşakan adamlar da bunlar. Hepsi yani bunlar. Dinimiz değil diyor. Şu siyasi parti yani. Şimdi kare. Keçeki sohbeti de ki Kobergen'de, yakında bu gendi. Ayollar gibi ne dediğini de İdilip'te 5 milyon Müslüman var diye diyordu. Kanakası ki 5 milyon Müslüman'a takfir kılıyapsınlar diye diyordu. Hadır bu, bu. Bunların hammasi shunaqa demokratlarda deyapti. Davomida aytadi, bularning hammasi kofir degani deydi. Kofir bilan hamkor bo'lyaptimi? Kofir bular deydi. Endi bular o'ziga kerak bo'lgan paytda Idlibdagi hammani, O'zbekistondagi hammani, Qirg'izistondagi hammani, Qozog'iston, O'rta Osiyodagi hammani kofir deya oladi. O'ziga qo'yib bersa, lekin vaqt o'tgandan keyin bunga qarshi ishlab qolsa, jabhani ichiga kirib qolsa, jabhani qo'pol qilib aytganda mardikori bo'lib qolgandan keyin endi shunday plastinkani teskariga aylantiryapti. Endi asosiy maqsadi ularda shu diniy hukm ortidan bir siyosatga erishish, o'sha boshqaruvga erishish degan narsalar. Shuning uchun bizning gaplarimiz. Ha, biz ham shunaqa deyapmiz. Ular dinni nomini gapirib, jabha ham shunaqa deyapti to'ppa-to'g'ri. Hizbi ham shunaqa qilyapti, ishida ham shunaqa degan edi. Dinni gapiradi, siyosiy iqtidorni xohlaydi. Endi bunga kerak bo'lgan paytda shu gaplarni IShIDga qarshi yurganlarga qarshi ishlatgan. Kim u boshqaruvga ularda daxl solsa, o'shanga qarshi chiqadi, uni xohlagan nom bilan xavoriz deydi yoki boshqa deydi, o'sha xavola bilan. Yoki o'zlaricha o'zlarini tilda demokrat deyishdi, kufr deb bilmaydi. Lekin istiloh kufrdi nima bo'lganda ham. Ha, biz deydi maqsadimiz demokrat emas, lekin shunchaki aytyapmiz deydi. Lekin bu shariatda o'sha maqsad gohida rol o'ynamay qoladi. Yani inson shu kofirga qo'l bergan paytda xususan, chunki Alloh subhanahu taolo oyatda "Famayatawallahum minkum fa innahum minhum" degan. Ya'ni kim sizlardan ularni valiy tutsa, u ulardan dur deganda ajratib o'tirmagan. Navoqizni gapi. Sizlardan kim kofirlarni valiy tutsa, u ulardandir degani aynan iymonga qarshi valiy tutsa. Musulmonning iymoniga, islomiga, diniga qarshi valiy tutsa kofir bo'ladi. Navoqizda bu gap bor. Buni umumiy qilib aytyapti. Buni aytyaptiki, oyat umumiy kelganmi? Bo'ldi. Biz uni kim kofirga qo'l bersa kofir bo'ladi deymiz, deyapti. Qanaqa valiy tutyapti? Ya'ni shunchaki til ichida valiy tutyaptimi yoki haqiqiy valiy tutyaptimi? Buni ajratib o'tirmagan. Shu tavalli darajasiga bordimi? Ya'ni o'shani haqqi o'ziga do'st tutib oldimi? U kofir bo'ladi. Kofir bo'ladi. Demak, o'sha paytda jabha buning nazdida kofir edi. İlla ayette etkendik, illa entettehu minhum tuqa. Şu derecede kattık ondan kurk duruyor musun? Yani ikrah halatı müstesna. Lekin bu ikrah halatı mesle olaydı. Şimdi kilip koyalım bağlı. Şu menge bayat birisen ya ki menge buz bulasam de etkendi yok. Bu şimdi çeki uzlarını havai nafsi yem. Hakla etken narsas. Çünkü bu derseler geç şubuka bu mesele kerek adam ya. Yani Ahrar Şam mı, Cefa İslami ya mı? Ben de ichkariga kirgan odam ularga nisbatan qanaqa muomalada bo'lishim kerak degan savol bo'layotgan bo'lsa, ya'ni ularni o'ldirishim kerakmi masalan? Mana bu endi boshqa masala. Ya'ni takfir tushgan ularga, buni shubhasi yo'q, kofir. Jabhatun Nusra, Ahror Shom, Jayshul Xur, takfir tushgan kofir ular, shubhasi yo'q deyapti. Kechagi suhbatda endi jabhani aytyaptiki, biz jabha yaxshi, u ishi takfir sabla deyapti. Kechagi suhbatdagi xotinlar mavqifida bu 2016-yilda bo'lgan. 2016-yildagi suhbat ekan bu. Xotinlarniki bu. Xotinlarniki menimcha 2 yil bo'ldi, men shu bilmayman yilini aniq, lekin bundan keyin. Ya'ni IShID parokanda bo'lgandan keyingi gap xotinlarning suhbati, xotinlar bilan bo'lgan. IShID
iktidorda turgan, hamma joyga qonidan qamchisidan qon tomizib turgan paytida bu suhbat bo'lgan. Jabhani kofir deb, jabha kofir, jayshul xur kofir deb shubha yo'q deyapti. Qarang, gap qarang. Lekin kofirga, ya'ni menda ichkariga kirgan odam ularga nisbatan qanaqa muomalada bo'lishim kerak degan savol bo'layotgan bo'lsa, ya'ni ularni o'ldirishim kerakmi masalan? Mana bu endi boshqa masala. Ya'ni takfir tushgan ularga, buni shubhasi yo'q, kofir. Yani, takfir tushgan ularga shubhasi yo'q, kofir. Sen kimsan? Bütün boshli jamoani 5 million aholi bor deyapti o'sha yerda. 5 million aholini takfir tushgan ular kofir deyapti. Shunga ergashib yurgan odamlar to boshiga balo kelgandagina ko'zi ochiladimi endi? Ulamolar boshidan aytayotdi, "O, noto'g'ri bular." O'sha gapda hali ham turibmiz, "O, boshida." Bizni ichimizda ham bu yerda yurganlar ham IShIDni tarafini olgan paytida o'sha paytda o'zimiz yolg'iz taraf kashimiz tarafdar bizni tarafimizni olayotganlar kam bo'lgan paytda ham aytganmiz, IShID xato deb. IShID xato, xavorijlar deganmiz. Keyinchalik ma'lum bo'ldi. Qancha odam halok bo'ldi, qancha odam hozir asr turibdi. Mehr operatsiyasidan qanchasi olib keldi bu yoqqa? Boshqa mamlakatlar ham olib ketishdi o'zlarini. Fuqarolarini shularni boshiga shu balo tushmasdan oldin ogohlantirgan edik. Bizga bir tillik foydasi yo'q edi. Kimdir bizga buni buyurtma ham bergani yo'q edi. Biz ummatni o'ylab ogohlantirgan edik. Ogohlanganlar omonda qoldi. Aralashganlar ahvoli mana. Sarson sargardon o'lganlar o'lib ketdi. Ularga da'vat qilgan, kiringlar shu joyga, joy beryapti sizlarga degan Abdulloh Zufar hali ham gapirib o'tiribdi. Uyalmasdan yuzini qattiq qilib, xijolat qilmasdan endi shundoq plastinkani o'zgartirib gapiryapti. Vaalaykum assalom. Nima bo'ladi endi? Uchun bu narsaga ya'ni yangilik emas. Shuncha odamni qadar nima bo'ladi endi aytganingizda? Kim javob beradi unga? Amostdagi siyosiy partiya, partiya dinni asos. Endi demak, hali aytgan gapimiz to'g'ri chiqdi. Ya'ni kimdir buyurtma bergan, ya'ni savol so'ragan Ahror-i Shomga borib o'ldirsak bo'ladimi ularni? O'rtada urush vaziyati bo'lib turibdi-da, IShIDga qarshi Ahror-i Shom urush e'lon qilyapti. Biz o'ldirsak bo'ladimi Ahror-i Shomni desa, ularga takfir tushgan. Shuni oqlab beryapti o'ldirishlikka. Maqsadi ularni shu diniy hukm ortidan bir siyosatga erishish. O'sha kufrni bilmaydi. Lekin istiloh kufrdi nima bo'lgan? Ya'ni kim sizlardan ularni valid tutib oldimi? O'lasan deyotgani yo'q. Shunchaki o'zlarini havo nafsi ham xohlayotgan narsasi. Juda qattiq undan qo'rqib turganmiz. Ya'ni ikroh holati mustasno. Lekin bu ikroh holati emas, ularni shimkilib qo'yog'im bog'lab, shu menga bayat berasan yoki menga do'st bo'lasan deyotgani yo'q. Shunchaki o'zlarini havo nafsi ham xohlayotgan narsasi. Shuning uchun bu narsalarga shubha bo'lmasligi kerak odamga. Ahror-i Shommi, Jafo Islomiyami. Menda ichkariga kirgan odam ularga nisbatan qanaqa muomalada bo'lishim kerak degan savol bo'layotgan bo'lsa, ya'ni ularni o'ldirishim kerakmi masalan? Mana bu endi boshqa masala. Ya'ni takfir tushgan ularga, buni shubhasi yo'q, kofir. Lekin kofirga yo'q, dunyoviy va oxirat azob hukmi tushishi uchun, ya'ni uni o'sha o'ldirishmi yoki uni qonini halollashmi yoki oxiratda jahannamligimi? Endi o'sha qiyomli hujja qilinishi kerak unga. O qiyomli hujjani esa o'sha ichkaridagi o'zi yaxshi biladi. Masalan, Davlat Islomiyada o'zi ular o'zlari shu narsani yaxshi o'rganib chiqib hukm qilgan, ya'ni o'shalarga qiyomli hujja qilgan deb urush qilayotgan bo'lsa, shu e'tibordan urush halol bo'ladi. Ana fatvoni berdilar. Qiyomli hujja qilinishi kerak. Kofir bo'lgan aniq deyapti. U menga ishonaveringlar deyapti. Jabhatun Nusra kofir bo'lgan. Buni fatvosiga ergashib kimdir o'ldirgan bo'lsa, buni bo'ynida qon. Bular qotil odamlar. Qotillikka fatvo bergan odamlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni oldilariga bir kishi masalasini so'rab kelishdi. Jihodda yoki safarda jarohat oldi, ertalab junub bo'lib qoldi, sovuq edi, odamlardan so'radi. Tayammum menga ruxsatmi deyishdi, yo'q dedi. Deyishdi, to'g'rimi? G'usl qildi, o'ldi. Keyin kelib, shunaqa bo'ldi deganda nima dedilar? Qotalahum qotalahumulloh dedilar. Alloh sizlar ularni qatl qilsin, o'ldirishibdi dedilar. Fatvo berib o'ldirishdi uni. Ya'ni bu biroz mubolag'alik, u endi noto'g'ri gap gapirib
Taharat haqida gapdi bu. Bundan og'irroq qonunni so'rayapti. Qon o'ldirsam mayli minsa takbir tushib bo'lgan bularga. Menga ishonaveringlar. Men bunaqa fatvolarni dondirib tashayman. Menga ishonaveringlar deyapti. Lekin deyapti. Ularni o'ldirish masalasida xilani qarang, makrni qarang. Ularni o'ldirish masalasida qiyomi hujja bo'lish kerak deyapti. Hujjat qoyim qilish kerak. Keyin o'ldirishi kerak. Endi davla o'zi yaxshi biladi deyapti. Yana davlaga podelitsiya qilyapti mavzuni. Davla o'zi yaxshi biladi deyapti. Davla ularga o'ldirishlik uchun hujjatni qoyim qilgan bo'lsa, o'ldirsa bo'laveradi deyapti. Davlaga ergashinglar, davlaga boringlar degan odam ularga takfiriga aralashmanglar degan edi. Onu xotinlarga. Esinglarda bormi? Men sizlarga ularga kiringlar dedim u, takfirga aralashmanglar dedim deganmidi? Ha bu joyda. Ha ular kofirligi aniq, ularni o'ldiraveringlar degan ekan-ku. Mana bularning yolg'oni. Mana bularning ummatning qatl bo'lishligidagi zarra qadar hayosizligi. Ya'ni hayo qilmasligi. Ummatni qonini halol sanab berishligidagi jur'atkorligi. Yani uyalmasdan men sizlarni ishitga kiringlar deganman, lekin takfirga aralashmanglar deganman degan edi. Mana takfirni o'zi aytib, ishitga kirgan odamlarga qoni halol bemalol takfirligi aniq ularni, qoni halol davla nima desa qilinglar deyapti. Hujjat qoyim bo'lgan ularga deyapti. Ya'ni bu kerak bo'lsa umoganda bir bog'iy toifaliga e'tibordan, sizlar bog'iy ham darajasiga ham ko'tarilmagan, ya'ni kofir dedik. Ya'ni hech bo'lmagan davlat islomiy davlat jabha bog'iy darajasiga ko'tarilsa bog'iy bo'lsa ham ularni o'ldirsa bo'lardi deb fatvo aytmoqchi. Qarasa o'xshamadi. Nima deyapti? Bular bog'iy darajasiga ham ko'tarilmagan chunki bog'iy musulmon bo'ladi. Ya'ni biz ularni kofir dedik, bular bog'iy ham emas dedi. Bog'iy deb gapni aylantirmoqchi edi, unda qarasa o'xshamay qoldi. Keyin orqaga qaytdi-da, bular o'zi kofir dedi. O'shaning uchun o'ldirish kerak dedi. Shunaqa darajada bo'ladi. Ya'ni hech bo'lmaganda o'sha fasodini kamaytirish uchun bo'ladi. Ya'ni hech bo'lmaganda islom davlatiga hujum qilib kelganda soil deb hukmida bo'ladi. Soil degani shu insonga hujum qilgan odam soilni qoni halol. Ya'ni hattoki musulmon bo'lsa ham ya'ni. Chunki bu narsada agar hujum qilib kelsa, u yerda o'tirilmaydi. Agar endi unga hujum qilib borishlikda bo'lsa, inson o'zi o'sha holatda voqelikda ko'rib hukm qilish kerak. Alloh alam. Mana kimga ergashib yuribdi bechoralar, mana umrini hayotini qanday parokanda qilyapti bechoralar, mana shariatni o'yin qilayotgan ruvay bizalar, payg'ambar alayhissalotu vassalom qiyomatga yaqin shunaqalar chiqadi, ruvay bizalar deganlar, gaplari shirin, yatakallamuna bi alsinatina, bizni tilimizda gapirishadi. Gaplari asaldan shiringa o'xshaydi, qalblarida fasod, jiring, maraz bo'ladi deganlar. Ahvolni qarang. Endi bu suhbatni eshitgan jonli efirdagi birodarlarimiz ham iloji boricha ko'proq tarqatinglar. Avvalgi suhbat ham juda ko'pchilik odamni ko'zini ochgan. Men o'sha o'sh safariga ham borib keldim. O'sh safarida shu suhbatni eshitganlarida Zufarni tarafkashi bo'lib turgan ko'pchilik ko'zi ochilgan. Ko'zi ochilgan. Shunaqa darajada holatni ko'rib. U oddiyroq suhbat edi u. Mana bu suhbat menga kelgandan keyin u YouTube'da bor bular. Ikkinchisi ya'ni hozir qo'yib berganimiz. Bu bolalarni naqadar dinni o'yin qilayotgani. Din xohlagan paytida, xohlagan jamoani kofir deb o'ldirishga fatvo berib, ularni qo'liga borib qolgan paytda o'ldirishga fatvo bergan odamlarga sen adashgansan deyish. O xotinlar bekorga aytmagan, seni gapingga kirib kelganmiz ishitga degan. Seni gapingga kirib, sen bizni da'vat qilding ishitga kelganmiz, nimaga endi ishitni yomonlayapsan degan. Desa bu aytganki, men sizlarni boringlar deganman, takfirga aralashmanglar deganman. Takfir noto'g'ri, takfirdan tavba qilinglar, jabhaga sizlarni nima qilaman? Kafolat beraman, garantiya turaman, olib kiraman. 5 million odamni qana qilib kofir deyapsizlar deyapti. O'zing undan olding kofir degan ekansan-ku. O'zi kofir deb ularga qonini halol deb hujum qilib kelsa o'ldirish halol. Mabodo sizlar hujum qiladigan bo'lsanglar, ishitni aytibdi.
cebheye hücum kıladigen, Ahrar Şam'a hücum kıladigen bulsenler, davlanın fatvasıya karab yura uğrayınlar. Davla ularge hüccette kayyum kıyayın. Kanı halal deyipti. Bana bu, bugünkü manadaki kıskara hulası özü umumen. Sizler bilen interaktif oldu bu sohbetlerimiz. Vakiyelikteki bopturgen, İslam ümmetinin fikrini bulgayetken, tili şirin görünse de kalbide fasat, bugünkü günde aşkar bop kalgen adamlardı misalını. Bittesi de misalını gördük. Şunun için yaşlarge, yakınlarımızge, bularge, mahliya bopturgen biçarelerge, bunu çüntürüşümüz gerek. Gözlerini açışımız gerek, ogohlantirishimiz gerek. Allah subhanahu wa ta'ala'nın dinini oyun kılıçlığı akıbeti yakışmasını kursatışımız gerek. 2016 yılda IŞİD devle, İslami devle, Cebhetin Nusra, Ahrar-ı Şam, Ceyş-ül Hur, Türkiye bilen şartname tuzganı üçün, Katar bilen hamkar bulganı üçün kafir, bularge kafir ikenliği de şubha yok, bularının kanı, canı, malı halal boladı, devle fatva birse, özü aldığın özü fatva biri var dedi. Davla fatva verirse kafir bular, öldürüş gereği bularında diyet oldu. Uşa peytlerde unga müracaat kılgen, yaş biçarelerge, adamlarge, işitke koşuninler, başbana beledislerge, degeni de, az gına vakti utkendeyken cebhenin çıldırmasıge oynar, keçege pozisyasını şunda ayak astıge taşar, yenge ton bilen, yenge maske bilen çıkıp alıp, cebhe Müslüman, ular cihat kılıyetken adamlar, senler işit hata kıyken sen deyipti. İşitini balaları, biçareler, seni yapınca kırıp uşa muammağa kırdı. Kanı tökülgen, hayattan yani mahrum bugün adamlarına kim cevap verdi? Birinciden bularını yani sürüştürmeyi örgenmezden ergeçkerler uzun cevap ger. Lekin bu davet kılıp fatva belgeliği için iki kere cevap ger bu. İslam ümmetini asasları demek, bunga o'xshagan usuli yo'q, pozitsiyasi yo'q, kecha oq degan narsani bugun qora deydigan odamlarga qo'liga topshirilmaydi, bulardan so'ralmaydi. Usul ulamolardan so'raladi va usulga ko'ra dinga amal qilinadi. Bu bugungi o'zi mutlaq suhbatlarimizni xulosasi o'laroq bugungi suhbatimiz bo'lsin. Alloh taolo o'zi haqda sobit qilsin. Mavzuga aloqador şu atrofga yakın savollar bo'lsa suhbatlashsak. Kimda savol bor? Ya sahil degani bu anaqa. Ana bosqinchi. Qaroqchi. Sa'ilmas, sa'il. Qaroqchi. Bir kishi hujum qilsa, unga qarshi mudofa uchun turish ma'nosida. Hozir masalan Abdulnozibariga o'xshagan yana kimlar bor masalan taktika nima? Ahli sunna va jamoadan ajrab chiqqan hammasida shunaqa taktika bor. Bu auditoriya kengayib ketgani uchun ozgina arab tilini o'rganib olib, kitobni hammasini yig'ishtirib qo'yib, o'zini fikri bilan hammani sharhlab yurgan bola. Bunga ergashayotganlar, ...16 yosh, 25 yosh orasi. 30'ga kirgan odam ham sal ko'zi ochilib, qanaqa bo'ladi deydi. 30'ga kirgan odam ham buni sal o'ziga ya'ni tushunib oladi, bilib oladi. Lekin men avval bir misol keltirgandim. Ko'k kit masalasi bor. Ha, ko'k kit degan o'yin bor. O'sha ko'k kit o'yinida nechta ham bosqich bor ekan. 30'dami, 35'da bosqich bor. Birinchi mundoq qildiydi, ikkinchi mundoq qildiydi, o'sha ishni qildirib, oxiri o'sha bolani o'zini o'ldirtiradi. Eng katta binoga chiq deydi, pastga bir marta qara deydi, betapladi. Tashavor deydi. Oxir tashavoradi o'sha bola. O'sha
Yani psikolojik kontrol var yani. Zihin kontrolü degen taktikalar var. O şey kontrolde şu testke kim ilinede dese 9 yaştan 16 yaş geçe balla ilinede. Yani hormonlar özgür yapken pek bala uşuna kadar sarıya kızıkadı, çırali kurunadı. Mesela sizge şuna kadar işte kılas mı? Kımıyısız da uz, yaşıyız. Yani bu ahmamıdır, cinne mi bu deydi. Doğru mu? O 9 yaştan 16 yaş geçe mülcellengen oyun bu. 16 yaştan 25 yaş geçe Züfer degen oyunu oynayıp çıkılgen. Çünkü yapsın mı? O Züfer'ni ondan yaşı balantıra adamlar özü biledi. Bana hadırgi yapını körün ya akvalını karayın. Aldığınız sohbetini ben kayıtta koyu vergenim yok. Hazır koyu versen vaktim ketedi. Aldığınız sohbet de 53 minçe sohbeti var. İşitki ergeçken beçarelerini takfirde ayıple yaptı. Ha, ben hem ayıple gelmem bir peytler. Demek ki ben ayıple gelmem peytler yok ki başka ulamalardan alıp imamlar gepirgen de kulak sama gelseler de züfarsılarını oyun kılsa aldın onge ergeçip onu gepige ergeçip takfir kigen adamlarını havariç degenimizge işanmazdan uşa havariçge koşul işte. Bana da ya kurtlarını kuluge asır düşedi. Yok ki canı kurban bölendi. Şimdi 25 yaştan 35 yaş geçeyen var. Bu yan bitti oyun. Onun adını Mahmud deyipti Özbekçe'de. Mahmud Abdülmumun. O yaştaki adamlar şimdi. Kupraşı 25 yaştan 35 yaş geçe hayatta hala osuş davru deyindi. O ki hayatta integrallaşı o davru. Kariyeri davru yani bir narsadaki erişiş kere. Eriş olmayı koyan adam taktı onu ilinedi. Demek ki muammalar bilen o kişi kütüb olabilirler. Kayırda muamma bulsa bu kişi, afterski prava bu kişi de muammanı aitip için bizde deyip uğradı. İçin bizde. Özü de muamma bu yatıptı. Oşka vardım dedi mi? Oşta hızbi yok. Mutlaka hızbi yok. Demek ki bu şey ahli ilimlerini birleşip kılıyetken hareketlerini aldı da kuyaşını körgen muz da erip gitken hemen. Yok. Allah rahmet sana Alaoddin damla kattık durgen ekeller bunlar ki. O şey tersleri var. Ulamalarının oranı var. Hizbi yok. Ahl-ı sünnet vel cemaat bolsa o yaş tellemeydi. Hemmege özüge münasip yol kursatadı. Yine kayıtı beyti yapalım. Bizim pozisyemiz özgergeni yok. Özgergeni yok bizim pozisyemiz. Muammalar nime buluştan kat'i nazar bitti gapını gapırıp kiliyetkenimiz anık buldu. Muammalar kanaka buluştan kat'i nazar bitti gapını gapırıp kiliyetken bulduk. Avvalam işitini nime dedik biz? Havariş dedik. Ondan kinem havariş dedik. Yüksekke çıkan peyte deyem havariş dedik. İnkırazgı uçuragen peyte deyem havariş dedik. Abdullah Züfer nime deyipti? Havarişler kolüge kural alıp bir devlette paytaht ilan kigen peyte de ular hak dedi. Ularga adamlarını davet kıldı. Ularını hak yol, ularga karşılar kafir dedi, sahil dedi, bağı dedi. O kim devlete karşı olsa onu kanı halal dedi. Devlet inkırazı uçurup tamamen yol bulup gitkenden ki işit tamamını terk kılıp hemen davet kıyan narsalarından kolunu yuvup cebhage oturup cebhe hak 5 milyon adam Müslüman bitti. Dip işitke özü davet kıyan adamlarını özü tane kılıyordu. Bundan şu kadar sakin çıkadı. Bunga cevap kütemiz biz. Bunga cevap kütemiz Abdullah Züfer'den. Ayta, bunga ergeç edigenler 16'dan 25 yaş geçe bolalar dendi. Ular ayçi mümkün. Ularını aldı oladı bu. Yani şunge programmalaştırılgen bu oyun. Aldı oladı. Ayçi mümkün. Ben bunga işitke davat kigenliğimi hata ikenini itiraf kigenmem. Ha bu itiraf bilen kutulmuyorsan ki şunu cevap deyip kabul kıladı. Bana kalıp durayım. Şunu cevap deyip kabul kıladı bunlar. Ay dedi ki bu dedi işitke davat kıyarlıge tabak kıyan ki. O tabak kıyan. İndiki davatları yem tabaksın bu hali borakan bunge. Ümmetnin yani ümmetnin muhum meseleleri hakkında gapirişke hali bunda akıl yetilmepti bu.
ummatni qonini, ummatni molini boshqaga halol qivoradigan jur'at hali bunda ilm asosiga suyanmapti hali. Nima qiladi bu? Nima qiladi bu yana ko'chaga chiqib musulmonlarni umumiy masalalariga aralashib. Ruvay bizaning bitta sifati shu. Kim ruvay bizda deb so'rashgan? Payg'ambar alayhissalom va sallam aytganlarki, ummatning muhim masalalarida ahmoqning fatvo berishi deganlar. Bu ahmoq bo'lmasa kim ahmoq? O'zi aytayapti, bunga mana hozir suhbatda eshitdingiz. Ahmoq ham biladi buni deyapti. Ha, sen ahmoqsanki buni bilasan de. Aqlli odam uni deb bilmaydi uni. Bular ahmoq o'zi, ya'ni ahmoq deganda aqli hali yetilmagan, tajribasi hali yetarli emas. Bunga maslahat beradigan yoshi ulug' ulamolar yo'q. Natija nima bo'lyapti? Ummatning muhim masalalarida fatvoga jur'at qilyapti. Bir jangda Amir Temur bo'lsa kerak, agar adashgan bo'lsam, shu katta qo'mondorlardan biri. Jangdan keyin qarasa, o'lib yotgan odamlar dushman tarafda endi. O'lib yotgan odamlar aksariyati yoshlar ekan. Keksa odam yo'q ekan. Yoshlar endi o'lib yotibdi. O'sha 16 yosh, 25 yoshli bolalar o'lib yotibdi jangda. Shunda amirga kelib, "Amir, bizga qarshi tomonda faqat o'lganlar yoshlar ekan." deganda amir aytgan ekan. Oralarda kattaroq odam bo'lganda o'lmasdi bular degan ekan. Bularga ergashayotganlarning aksariyati shu qurbonlikka ketayotgan odamlar. Gaplar hayajonlik, ortiga yoqilgan gaz bombaga o'xshab portlab odamlarni o'zini chegarasidan chiqarib yuboradigan darajada. Natija nima? Natija mag'lubiyat. Nimaga? Ilm asosiga suyanmaganligi. Uchun savol yo'qmi? Sizlarga bo'lmasa uzr aytaman, mana Bahlira bir joyga va'dam bor ekan, radioga intervyu berish kerak ekan. Bugungi suhbatimiz shu joyda yakunlaymiz. Alloh taolo qilayotgan ishlarimizga o'zi muvaffaqiyat ato qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين آمين.